Ko'rsatib qo'ying. Qirg'izistonda Mana, toza baqa qo'y keling, baqa keling, inshaalloh. mana. Kelgin. Kelgin, uka. Mana akalar. Yelini ko'rsating qo'yni. Qo'y egizak qo'y. Mana aka, mana akalar qo'ydi, yelini ko'ryapsizlar. Xudo Qo'y xohlasa. egizak qo'y. Qo'y nihoyatda jasoratli qilib turib qo'y. Akalar, mana Qirg'iziston partiyani o'ta katta partiyasi akalar, mana Xudo xohlasa eshigimizdan chiqib kelmoqda akalar. Qo'ylarni o'ta ham go'zalini, zo'rini olaman degan akalarimizga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana shunday bo'g'oz so'liq ishqibozlari, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun Xudo xohlasa bittadan laykni bosib to'g'risida qo'ylarni mana shunaqa go'zallar, yirik variantlaridan, Xudo xohlasa yosh variantlaridan akalar qo'ldan kelgancha video qilib chiqaramiz. Sizlardan bittadan layk tugmasini bosish esdan chiqmasin akalar. Bugun akalar Xudo xohlasa Qo'qondamiz, shu arzonchi оптом chi akamizni qo'ralariga yetib kelganmiz. Shu Jamshid akamizni qo'ralariga Xudo xohlasa mana shunaqa toza go'zal qo'ylardan yetib kelibdi. Assalomu alaykum, Abbosxon. Aka, yaxshimisiz? Obunachilar, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa bugun chiroyli qilib video qilib beramiz. 5-6 partiya qo'yimiz bor. Chiroyli qilib beramiz. Endi uka bitta narsasi bor. 2,5 million, 3 millionga ham obunachilarimiz, xalqimiz bo'g'oz qo'y bor ama. Borda. Qayda? Qo'y bilan qo'yni farqi bor. Hali aytadi, bemaza qovunni urug'idan nima shirin degan maqol bor. Shunaqa. Hali yaxshi narsa oila, ikkitani puliga bitta oila maza qilib boqadigan qo'y oila. To'g'ri. Uka, to'g'ri gap. Maslahatim shu uka, bozordami? Masalan, Qirg'iziston ali bozorlarga boraman uka. Bemaza qo'ylar juda ko'p. Olib turib xalqqa kelib turib nomi Qirg'iziston uka. Chiqarsam bo'ladi uka. U qo'y bilan qo'yni farqi bor. Qulog'i butun qo'y bor-ku. Qulog'i butun qo'y men uchun nosog'lom qo'y bo'ladi. Shuni bilib oling. Bu qulog'i kesilgan qo'y uka. Haqiqiy tog'da uchida yurgan qo'y bo'ladi. Tog'da yurgan qo'ylar bo'ladi. Uka, shunaqa bo'ladi. Xudo xohlasa uka bugun qo'ylarimiz bor. Bir 10 partiyaga yaqin qo'y bor, yaqin 500 bosh qo'y yetib kelgan. Qo'ylar Xudo xohlasa bugun bir 200 bosh ko'rib tursa, bir 200 bosh, 150 bosh qo'yim bor uka. Fermada ham qo'y turibdi, uni ham bitta ko'rsatib o'tib ketasiz oxirida. U ham oladigan odamga sotamiz uka. Xudo xohlasa uka bu qo'ylarni bo'yi uka. Hop. Mana betonimiz 65 mi, 60 mi shunaqa uka. Lekin qo'ylarimning bo'yi 85, 90, 80 shunaqa. Lekin bu material emas. O'lchaydigan. Men bo'yini o'lchamayman, qaramayman. Mana keyin qulog'ida vishkasi bor mana. Mana bu chi, mana bu sariq baldag'a. Bu narsa O'zbekistonda anetdan olib turib bu yerga taqilmaydi uka. Shunday. Shu bilib oling uka. Yoki Qirg'izistonga borib turib bundan bir 5-6 pachka olib kelishga yo'l qo'yilmaydi aka. Iloji Bu yo'q aka. ushog'ida eni uka. Keyin buni bunday skanerlasa telefoning unaqasiga chiqib keladi bu qayerda yurganligi. Haydi nimasi? Ha, keyin hali obunachilar nima desam bo'ladi? Mana shu qo'yim ham plyus 90 chiqadi mana shu qo'yim uka. Katta Mana shu qo'yimni narsa. ko'rib qo'yingda. Mana shu qo'yimni ichini ham ko'ring. Ko'rgan odam qaridi, vaqt kerak uka. Mana buni qarab qo'ying. Hali qo'zchoq, mana buni qarang. Mana akalar. Ekishdan to'rtishga yoryapti. Qo'y bilan qo'yni farqi bor obunachilar. Shunday, Yaxshi katta qo'yga narsa ekan. nima qilaveradi? Endi uka buni soni 15 bosh. Xudo xohlasa buni mana shu qo'ylarimda uka. Hop. Mana shu qo'ylarimni hozir videoni ko'rib laykni bosib tursa, o'tgan yilgi bolasini chiqarib beraman. Bolalari ham Qanaqa bor. tushganligini. Xudo xohlasa inshaalloh chiqarib beraman. Uka buni soni 15 bosh. Bo'ylari uka 80 85. Hop. Lekin unaqa narsaga bermaymiz biz. Bo'yini meni qo'yimni pastroq ayting xalqqa. Bu narsani men pulimga sotib olyapman. Arzon garovda Xudo xohlasa chiqarib beramiz. Buni bo'yini 70 deb olsangiz ham mayli uka. Hop. Meni qo'yimni bo'yini aytmang uka. Xudo xohlasa qo'ylarni degan narx qo'yib beraman uka. Maza qilishadi. Tishlariga keladigan bo'lsak, bir tug'ma, ikki tug'ma, uch tug'ma qo'y uka. Birinchi, ikkinchi, Ha. uch qoringa qo'ylarimiz bor akalar. Mana shu qo'yni tumori bor mana. Mana uka Mana tishlar. akalar yoshlari. 5 tami, 6 ta, 10 taga yaqin qo'yim 4 tishda. Bir 5 tami, 6, 4 tami, 5 ta qo'yim 3 tug'ishda. Og'zida tishi yo'q, bir qari qartang qo'yim yo'q bitta uka. Qarib ketgan qo'ylar yo'q, Ha. Xudo xohlasa. Shunaqa Abbosxon. Mana akalar Xudo xohlasa qo'ylarimizda lekin hamma yog'i chiroyli, yuzlari o'zi tiniq ekan, o'zi kallalari o'zi aytib turibdi. Xudo xohlasa uka olib maza narx qo'yaman, вообще maza qiladi. Mana shu qo'ylar Qirg'izistonda ham juda katta pulga olganman uka. Shu qo'ylar ko'rasizmi? Endi bitta narsasi bor. Bu qo'ylarimiz Xudo xohlasa uka почти bir 5-6 tasi egizchi uka. Egizchi endi buni men egizchi deb mana bu qo'ylarim turibdi mana. Mana bu qo'ylar ko'ryapsizmi? Janavarlarni qarang. Polvon Qo'ylarni narsa. Xudo xohlasa. Uka endi bu qo'ylarni egiz deyapman. Avvalambor mana shu qo'ylarni to'rttasi egiz uka mana shu qo'ylarni. To'rtta mana shu qo'yni bolasini chiqaraman hozir ko'rasiz. Bolalari ham chiqadi. Hozir olib chiqaman, enasini oldiga imlaydi. Xudo xohlasa, aka, ularni ham chiqarib beramiz. Aka, bularni endi nechi puldan beraveramiz, obunachilarga? Abbosxon, bitta narsa qilamiz, aka. Oddiy bo'lsa, mana shu ikkovi qo'yman, egiz. Bo'yi 95 bo'lyapti, aka. Bularda, aka, narxini nima qilaylik, uka? Biz haligi bir bola shal, bir bola, bir bola deyishyapti. Hozir biz bir narsa qilyapmaydik, aka. Buni narxini, uka. Hali 7 million, 7,5 million yo'q pul, uka. 6,5 million ham yo'q pul. 6,5 ham yo'q. Uka, 6 million ham yo'q pul. 6 ham pastida. 6 millionga ham, 6 million bersam, qo'y nima qilmayman. 6 milliondan qo'yda xayri bor, uka. Xayri bor. Xayri bor, o'tib ber. 5 million 800 ming so'mdan bitta maza qilsin. 5 million 800 dan. Ha, mabodo tan beradigan joyi bo'lsa, lak bosib qo'ysin. Qo'yni og'zida qo'ylarim 2 tish, 4 tish, 6 tish, uka. 2 ta, 4 ta, 6 ta. Mana, akalar, lekin 5 million 800 ming so'mdan доставка sida qilib beraman, uka. Xohlagan joylarga. Qo'ylarim lekin bitta narsasi bor. Qo'ylarim bo'g'oz, uka. 15 bosh, uka. Soni 15 tagalar, hammasi bo'g'oz kelyapti, xudo xohlasa, yirik narsa. 5 ming so'mdan, xudo xohlasa, aka, qilib beraman. Kecha nari partiyamiz bor edi, 17 bosh. Bittagina bolasi bor. Samarqand viloyati, Loyish. Loyish degan joyga ketdi. Bir akamiz olishdi. Hammasini bitta savdosiga 5 million 800 dan chiqaruvdikmi? Olishdi o'sha akamiz. 6 million chiqardi, 100 mingni o'tib berdim. 5 million 900 dan berdim, aka. Lekin bu qo'ylar, akalar, Aziz bo'dan aka. yirik ekan, katta ekan lekin. Qo'ylar, uka, nimada ham buni Qirg'izistonda ham 5 million 5,5 million. Просто men ulgurjiroq olganman, uka. Va buni qarang, uzunligini jonivor. Katta kattalarga ham shu bilingan yo'q, ular o'ta uzun. Uka. Abbos, bitta shu tishini ko'rsatib qo'yay. Mana baqa kelib turing. Uka, bo'yi metr qo'yadi, 88 90 chiqadi mana shu qo'y. Atrofi chiqadi. Menikini lekin mana buni qarang. Mana buni qarang. 4 tish 4 ekan. tish. Qaysi qo'yni ochib beray tishini? Ochib ber degan qo'yingizni men ochaman, aka. Ochiq gap. Baqa keling. Baqa keling. Baqa keling. Ikki tishi. Qaysi birini ochay? Yer mer bo'lib qolmasin-da, aka, uka. Bu yerda hali Samarqand manzara emas. Qo'zi. Qo'zi. Baqa keling. Mana. Qaysi biri? Mabodo tishi yo'q qo'yin bo'lsa, o'sha uylarida 4 milliondan qo'yin qolaveradi. Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa, aloqa chiqaverasiz. Bu birinchi partiyamiz, xudo xohlasa, partiyalarimiz sal ko'p, biz keyingi partiyamizga o'taveramiz. Hurmatli obunachilar. To'xli degan gaplar gapirilyapti. Mana bu to'xli bo'ladi. To'xli Mana bu qo'y to'xli bo'ladi. Olgan odam bitta kayfini qiladigan qo'y mana bundan boqsin. Mana, akalar, Bu haligi- sifati o'ta bo'lgan narsalar. Men Qirg'izistonda ham, masalan, Tojikistonda ham yuraman. Qora qora qo'y borku, qora. Qora juni o'sib bir 6 qarish bo'lib ketgan qo'yni bekorga bersa ham olmayman men. Mana bu narsa, mana bu nimani qarang. Tumorni qarang. Mana buni qarang. Buni nima deb o'ylaysiz? Shuni 4 kishi deb o'ylaysiz. Baqa keling. Mana buni qarab turing. Mana buni qarab turing. Hali qo'zichoqcha bu. Mayda qo'zi ekan, akalar, tishlari ham hali. Hali qo'zi bo'lib turib ham qo'zi katta tishini yoradida. Qo'ziligiga ishakka chiqarmaydi. Hali o'shanisini yorgan yo'q. Hali qo'zi Tishini bo'yi kirgani 75 yo'q. plus chiqadi. Mana, akalar. Mana bu qo'y deydi, uka, mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta, 11, 12, 13, 14 bosh, uka. 14 bosh. Hammasi qo'zi demak. Uka, hammasi birinchi tug'ish. Endi buni ichida, ukaxon, bitta narsasi bor, avvalambor buni qochmagani obunachilaringizga zo'r edi. To'rtta qo'yimiz, o'sha qo'ylarni bolalari, mana bu qo'y, qarab turing. Mana bu bitta. Mana bitta, ko'rishsin. Mana bu ikkita. Ikkita. Ikkita bo'lsa, ikkita bo'lsa, mana bu uchta. Mana buni ko'rib qo'ying. Mana bu jigar. Mana bu to'rtta qo'y, o'zi yelin yotibdi. To'rtinchisi. Bo'g'oz, xudo xolasa. Birinchi tug'maga, lekin buni olgan odam, оптом hammasini olgan odam, mana buni galvanosni qarang. Bu seleksiyani qo'yan shu qo'y, uka. Mana, akalar. Tumshug'i ham oq, kiprigi ham oq, qulog'ini ham ko'rib qo'ying-da, uka. Mana. Haqiqiy ajoyib качество, вообще bu mana ko'ring, ikkovimiz Sifatini qarang jonivorlar, mashalloh. Maza qilsin. Mana buni to'g'li deydi, uka. 1 millionga ham to'g'li bor. Shunaqa. 2 millionga ham qo'y bor. U qo'yni men xonadonimga kirgizmayman, uka. Qo'y bilan qo'yni farqi Qo'y bilan bo'ladi. qo'yni farqi bor. 10 ta olib turib aytmay qarang, bitta gapim borda meni. 10 ta bitta o'rtog'imiz kelib turib, ikkita o'rtoq bitta o'pib olibdi bir payt. Bitta misol bu. Ikkita o'rtoq bitta o'pib olibdi-da, gap o'zida gap. Ya debdi, meni debdi, uyimda 20 ta qo'yim bor debdi. Endi kechasi bir gap mapda kelib turgan bo'lganda, keyin bo'pti, bo'lmasam qo'yingni ko'raylik debdi. Qo'yingni ko'rib, mana 20 ta qo'yim bor maqtabdi. A nima qilibdiki, narigi o'rtoq, "A, yurolmasam meni ham qo'yim bor, 4 ta ko'rib qo'y" debdi. Keyin to'rov qo'yni ko'rsatgan, shu 4 ta qo'y deb turgan, bu qo'ydan, bu o'rtog'ini qo'ydan 60 ta beradi. Ana bunaqa qo'y debdi. Ana bunaqa qo'ydan bo'ladi uka. Obunachilar pulni bekordan ko'chadan shipirib olmayapti. Shunday. Lekin bir narsasi bor. Haqiqiy uka maza qilishadi. Mana, akalar. Lekin qo'y ham juda bo'lak narsa ekan. Sifatlarni qaranglar, akalar. 13 bosh nasib qilsa, yana bir bosh, yana 2 boshmi yoki 4 bosh, 7 bosh birorta obunachizga olib kelib beramanda, 20 ta qilib turib unga mart oyini, fevral oyini ko'klam borku, shuni bitta afg'onni man tushirib beraman. Afg'on qo'chqor tushirib beraman. Qo'shqor qo'shgani. Ha, afg'on qo'chqor tushirib beraman. Afg'on qo'chqor ham xudo xolasa o'sha yerda bo'lgan narxiga olib kelib beraman. Ana buni bir 5 yil, 6 yil, 7 yil maza qilasiz-ku. Xudo xolasa, ha, sifat darajasida mana bu narsa olish kerak. Sifatlari juda bo'ladi. Mana turishini qaranglar akalar, mana ko'ringlar mana. Kalla quloqni qarang uzunligini. Qo'yni mana bunga aytish kerak. Qo'yim bordi, mana buni qo'ydi, maqtab. Maza qilasizda, sotib ham maza qilasiz, olib ham maza qilasiz, Boqib ham qo'ygan maza odam ham qilasiz. maza qiladi. Shunday. Nechi puldan beramiz aka bularni endi obunachilarga? Bularda obunachilarga uka bitta narsasi bor uka, mayda chudasi yo'q uka. Hop. Bu sariq ekan, falon ekan emas uka. Uka, buni ko'ngli ko'targan odam mana shu qo'yni qorasini ham bozor 4 milliondan bermaydi uka. Bermaydi. 5 milliondan beraman. Ko'ngli ko'targan odamga. 5 million Mana so'm. bo'ylari qarab turing, bo'ylari 75 plyusli qo'yman bor bu yerda. Hop. 65 eng pasti 65. Endi quyuq suyuqqa 70 ga olishaversin. 70 ga tik. Uyalmaymanmi? Qo'y ana bu narsani olib turib maza qilishsin, xursand bo'lishsin. Bir yil bu qo'yni jinday qimmat oldim bir 200-300 ming dedi. Lekin sotar mahalida o mazzani qilishadi uka. To'g'ri. Hali bizniki bir maqtab, og'zimizni go'pirtirib xalqqa ong, mana bu qo'yim zo'r deb nima emas uka. Xohlovchilar, ko'ngli ko'targanlar uka, olishsin. Hali pulni to'plab turib bir dehqonchiligini o'rganda, g'o'zapayasini o'rgan, bir bog'idagi o'tinini sotgan uka, yokida bir yozda qilgan dehqonchilik semechkasi yo kartoshkasi yo sousini sottirib xalq qo'yadi-da buni. Yerdan shipur bo'lmaydi. To'g'ri. Shularga maslahatim, sal yaxshi narsa o'yla. Chiroyli narsa olgan odam bir Masalan, siz blogersizda uka, hozir Qoraqalpog'istonga borib ham video qilib beraverasiz. Shunday. Samarqandga borib ham qilib beraverasiz. Qashqadaryoga borib ham, vodiyda qaysi mamlakati bo'lsa, uni xohlagan joyga borib yuz bersa video qilib beraverasizda. Shunday. Qanaqa qo'y bo'lsa. O'shaning uchun aytyapmanki, aka, yaxshi qo'yni tavsiya qilyapman, yaxshi qo'yni olishsin. Shunaqa akalar, Obunachilar. aloqa chiqaverasiz. Sifat yaxshi Uchta qo'ylar ekan. boqishmaydi omma. Jaydarani juda o'sgan 3,5 million, 4 million to'g'rilarda 3 ta boqishmaydi-yu, 2 ta boqishadi. 2 ta boqishadi, maza qilishadi. Ertadan keyin o'sha 3 ta qo'yni puliga emas, 6 ta qo'yni puliga buni sotaveradi. Buni tepasida bir 20 ta xaridor ketolmay qoladi, bozyapsiz. Ha, u 3,5 million, 4 millionlik qora to'g'rilarni oldida, qora juni o'sik to'g'rilar bor. Shunaqa. Buni Bozor oldida sira. Xaridor bo'lmaydi. Akalar, xotirjam aloqa chiqaverasiz. Endi haligi ja o'zini qo'yib maqtash emas, просто Aloqa chiqaverasiz, xudo xohlasa. Bu ikkinchi partiyamiz, yana partiyalarimiz hali ko'p, xudo xohlasa. Keyingi partiyamizga akalar biz bo'lmasa o'taveramiz. Mana hurmatli obunachilar, to'xlining juda go'zallari, o'ta bo'lakchilari. Qulog'ini qarang, bu jonivar uzunligini akalar. Abbosxon, mana buni haqiqiy to'xli deb chiqarsak bo'ladi, yo'lmaymiz. Mana qulog'i. Hali enasini emib turib 6 oy somonni yeb turib, juni bir 4 qarish bo'lib ketgan qo'yda to'g'ri desak ham xalq olyapti-da. Mana bu haqiqiy bo'ladigan narsa nimasidan ma'lumdir. Bo'yi 75 plyus. Mana bu to'g'ri desak arziradi. Ana. Kalla. Mana buni ko'ryapsizmi qo'yni? Qo'yni maza qilishadi-ku, sovliq uka. Bu sovliq bu. Sovliq. Kallaligi Bitta qo'shqor narsasi to'xtaydi. bor. Buni ichida bitta qo'chqori bor. Uruqqa bu, o'zidan bu uruqqa. Mana Buni aka. onasi qoldi. Lekin Aha. mana bu uruqqa tavsiya qilaman. Ichida bitta bu savdo bo'lganda bu. Mana bu narsani uruqqa o'zi, tayyor o'zi bilan birga. Mana akalar, bu qo'chqorchasi bor ichida. Olib maza qilib uka boqishadi. Endi Abbosxon buni ichida, mana bu qo'yimiz xudo xolasa bir hafta 10 kun 20 kun tug'ishi. Qulog'ini qarang bu Mana bu joni. qo'yimiz. Mana bu qo'yimiz ham naq bo'g'oz uka, mana bu qo'yimiz ham naq bo'g'oz. Mana bu qo'yimiz ham naq bo'g'oz. Ichida hozir nechta bo'g'oz bor ekan? Narxi? Narxi uka 4 ta bo'g'ozi bor. 4 dona bo'g'ozi bor. 4 ta bo'g'ozi bor uka. 4 dona bo'g'ozi bor, qolgani to'qli. Mana shu qo'ziqsa juda qoziqning quloqlari juda bejirim ekan. Galvanos qarang qo'yda hamma razrezlardan hamma yo'q joyga tushgan Mana akalar, men tavsiya qilaman akalar mana. Ikki qo'yimiz naq Zotga. xudo xohlasa egizlik ikkovi. Boshqa mana. Mana ikki qo'yimiz egiz. Xudo xohlasa bir hafta 10 kunga bormay 20 kun shu yangiga sovg'asi bilan ikkovi egiz. Ikkinchi tug'ishdan. Elimni qarang ostini. Akalar, buni Mana shu ikkovi yaqinlashib qolibdi xudo xohlasa. Ikkovi egiz uka. Endi olib maza qilasiz uka. Mana akalar. Buni bolasi uka, shuni bolasi qarang. Mana qo'yimizni bolasi ham ona bo'g'oz. Mana bitta bolasi. Va jonivar. Mana shu bolasimi bitta bu? bolasi. Mana shu ikkovi shuni nimasi, mana shu ikkovi egizlar. Buni akalar, men mana shu so'lig'iga juda qiziqdim, obunachilarga tavsiya qilaman. Quloq aka 18 chiqadi mana bu qo'y, qarang. Hali akalar barajunda bo'lib turibdi. Ha, Bu barajunda hali qo'zi quloq qarang. Hech bo'lmasa 20 quloq bo'ladi akalar. Xudo xohlasa maza qilsin. Aka, bularni endi qanchadan olib borib beramiz obunachilarga? Osmon bular bitta qo'ra, bitta partiya. Bularni olaman, bularni ichida shu 4 ta egizi bor deb aytdim. Xudo xohlasa ikkitasi o'zi yetik bo'g'oz bo'lib turibdi. Ikkitasi xudo xohlasa fevralga tug'adi. Fevralni 5-10lariga shu fevralni boshiga qo'shgan lekin qo'chqorni. Qolganlari qisir. Bularni o'zi zotib olishadi deb aytadi. Bularga endi bir narsasi bor. Nechi puldan qo'yaylik? Uka qo'yishyapti. Falon puldan. Uka bular mayda ushlasi yo'q. 5 million so'm qo'ydik hali sariq Qirg'izistonda to'xlilarni. Bularni uka 4 million 800 ming ham emas. 4 million 700 ming ham emas. Uka 4 million 600 ming so'mdan ketaveradi uka. 4 million 600 4 million 600 mingdan maza qilishsin. Mana endi akalar. Mana bu qo'ylarni hozir chiqarib turib uka 52 53 dan qo'ysam arziydi mana. Ikkovi bo'g'oz qo'yma 5,5 milliondan qo'ysam arziydi uka. Qonunda bola turibdi uka. Mana buni qarab turing. Ikkovi egizlarimda. Qo'ysam bo'ladi, keragi yo'q uka. Ana bu 100 talik toza egizi mana shu bo'ladi. Tishlarni ham ko'rsatib o'tib ketay. Mana tishlar. Mana uka. Mana akalar. Ikkinchi tug'ishga. Yana to'lib turibdi qo'y. 100 egizak qo'y. Abbosxon, Bu aka. haq sal o'ylash kerakda. Mana bu qo'yimiz uka, xudo xolasa bir 15 kunda suyunchisini Beradi. Beradi bu. Xudo Mana xolasa akalar, qo'y. o'ta yaqinlashib qo'y uka, qolibdi. Bo'g'oz. Endi tishini ko'rib qo'ysin. Mana buni ko'rib qo'ysin. Mana yoshlar akalar, Ikkinchi tug'ishga. Marjon. Bu qo'y xudo xolasa uka o'zi tug'ib bersa o'zi qo'y narxi 7,5 million uka. Bolasi bilan do'st. 4 million 700 ming so'mdan uka Ketaveradi. bitta o'qitmay ketaveradi. Qo'chqori ham bor uka. Eng past qo'yim uka. Eng past anaqasi kishilasi. Endi mana bu qo'ylarim turibdi uka. 5,5 million, 5 million 300 ming, 6 million qo'yib yuborishyapti. Bu qo'yman 4 million 700 ming. Mana bu qo'chqorim ham 4 million 700 ming so'm uka. Urug'ga tavsiya qilaman buni uka. Akalar, bular bitta qo'ra. Mana akalar, xotirjam bir aloqa chiqadigan Xudo xohlasa qo'ylar. bular uka 4tasi egizak uka. Mana bitta qo'y mana ko'rib olasiz. Mana bitta qo'y. O'zi tug'olmay turibdi. Bitta mana bu, bitta shu uka. Shu yoqqa tashlaveradi uka. Mana bu ikkinchi bo'g'ozimiz mana. Mana bu ikkinchi bo'g'ozimiz uka. Bu uchinchisi, mana bu to'rtinchi bo'g'ozimiz uka. Qolganlari hali qochishga tayyor endi-yu, hali qo'ch nima yurmagan. Mana bu qo'chqor o'zini urug'i mana. Mana shuni urug'qa olishaveradi. Qarang qo'chqorni hamma yo'q razrezlar ham kelgan uka. Mana bu qo'chqor uka. Uncha-muncha qo'chqorni ko'tiga uradi uka. Mana bunaqa. Sifat juda bo'lak narsa ekan. Xudo xohlasa. Odam maza qilsin. Mana buni to'xli deyish kerak uka. Ha, 4 million 700 dan ketaveradi. Uka 4 million 700 ming so'mdan uka. Dunyoni nechta mamlakat bo'lsa deymiz-u, Qoraqalpog'istonga dastlabki bor. Xudo xohlasa O'zbekiston bilan dastlabki O'zbekiston bo'ylab beriladi. dastlabki bor. Xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabkimiz bor. Akalar, mana haqiqiy shokolad rangiga akalar shoshilib qolamiz. Bunaqa go'zallari, bunaqa sifat zo'rlari akalar, qora qo'ylar bor, lekin bunaqa simjin tozalarini, eng muhimi yosh to'xlilarni to'g'ish juda qiyin akalar. 10 yil uka. Qaysidir obunachingiz telefonni menga qarating. Aziz obunachilar, 10 yil qo'ydan mazza qilasizlar. Pulni topib, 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 hali odamzod ahmoqmiz deymiz-u, topib, topib bitta ahmog'iga uchramaydi. Maza qiling. Kecha Namanganda kecha bittasi video qo'ydi, sariq qo'ydi, bitta bolacha. Lak bosib qo'ydim. Ana shu qo'y ham zo'r qo'y ekan. Egizi 12 million qo'ydilarmi? Siz kanalingizda chiqdi. Ana shu qo'y ham bo'ladigan narsa ekan. Keyin bitta qo'y 6 million qancha qo'ydilaring? 500 mingmi? 6 million 500 ming. Qo'ydi o'sha bolacha. O'sha qo'y ham gap yo'q narsa ekan. Masalan, kanalingizda ana shunaqa qo'ylar, mana qo'ylar. Zo'r narsa olaveringlar. Ba'zi bir qo'ylar bor aka, u pul o'ynamaydigan qo'ylar bo'ladi-da. Ha, uka hali qo'y bilan qo'y bir xil insonlar soddada, uka qarangda. Video chiqdimi, telefon qilib turib, aka jo'nating deydi. Oy, aka, bitta narsa biladi. Juni qiltiq jun. Jilka jun. Mana bular jilka jun uka. Mana bu narsani xudo xolasa uka, mana bularni olib, bular o'zi juni o'smaydi. Mana qarang, ko'ryapsizmi? O'smaydi. Bir xilgi insonlar bor, 50 so'mdan pulni topadi, 100 so'mdan topadi. Aka jo'nating deydi, og'zidan chiqqan narxga. U o'shanda adashgani shu bo'ladi. Qo'rqmay talashi menga qarang. Faqat men foydamni ko'zlamayman-da. Qo'rqmay talash tortishsin. Savdo qilish olsin. Ha, nimaga deydi? Nima degan gap bor ekan. O'zimiz ham misolda ekan, mana shuni bir bu narsa o'zimizda ham voqea bo'lgan. Birinchi YouTube'ga chiqarib yurganimda 3 million, 3,5 milliondan qo'y olib kelardim-da uka. 5 milliondan qo'yib yuborsam, qaysidir bir inson 5 milliondan qo'y jo'nat degan odamlar ham bo'lgan. Shuning uchun endi sal nima qilib, sal haqni o'ylab, odamni o'ylab, shuning uchun uka aytmoqchimanki, telefon qilgandan keyin qo'rqmay savdolashsin. Savdolashsinglar. Bo'lmasam otang bozor, enang bozor ham deb qo'yishsa, o'zi yalinamiz. Shunday. Bo'lsa, men faqat haqni o'ylab gapiryapman. Uka, 4 million 700 ming so'mdan qo'yda xayri ham bor. Akalar, mana shunaqa yetuk bo'g'ozda 4 700 000 dan ketaverar ekan. 4 700 000 so'mdan xayri ham bor. Qo'ylar Yaqinda tug'ib beradi qo'ylar akalar hali mana. tish yormagan. Mana buni ko'ringda, ko'rgan odam aytadiki, tishi 4 tishmi, 6 tishmi deydi mana bu qo'yni. Baking. Mana qarang, qo'zichoqcha hali. Mana qarang, ko'ryapsizmi qo'yni? Xotirjam aloqa Telefon ko'rasiz. qilishaversin. 4 700 000 so'mdan xayri bor qo'yimda. O'tib beraman. Yana xayri bor, xudo O'tib xohlasa. beraman. Buni boshimga yostiq qilmayman. Obunachilar bo'lsin. Ana buni hali odamlarga to'g'ri maslahat bersangiz, aytadiki, o'zini bilganidan qolmaydi-ku. Bir uchraydi, shu bilan Shunaqa. o'sha pulni, qo'yni pulini ham yo'q qilib beradi. Maza qilishsan ekan, olishsin. Akalar, mana shoshilamiz. 4 700 000 xayri ham bor. Akalar, mana Qirg'iziston partiyani o'ta katta partiyasi akalar, mana xudo xohlasa eshigimizdan chiqib kelmoqda akalar. Qo'ylarni o'tayam go'zalini, zo'rini olaman degan akalarimizga. Abbosxon. U aka. Bu qo'yimiz soni 24 bosh. Keyin baqa keling. 24 bosh akalar, bu yarmi. Videoni kino qilmaylik. Baqa keling uka. Mana ikkinchi partiya chiqargan qo'yimiz. Hop. Mana bu partiya chiqadi hozir. Mana Mana chiqadi. Mana qo'ylar 30 bosh uka turibdi. Bular chiqarmaymiz videoga uka. Kelishaveradi. Qo'ydan muammo qilishmasin. Xudo xohlasa Mana qo'y pachkasi bilan. Lekin bu bir ikkita joyda endi nomini aytmay, men savdogarlarga ham tarqataman deb oldim. Shular uchun nima qilib qo'yganman, lekin obunachilarimizga savdogarlardan 100-200 ming arzon qilib beraman. Mana akalar. O jonivor. Bekitib qo'ying shuni. Bular uka soni 24 bosh. Uka, men qo'y narx qo'yib beraman. Uncha muncha joy mazzasi qochadigan narx qo'yaman uka. Xudo xohlasa Qo'ylar narxlar. yetuk bo'g'oz. Bo'ylari 85-90 qo'ylarim uka. 85-90. Yirik. Lekin bu material emas uka. Buni bo'yining obunachilar taraf bo'y uka. Bo'yi наоборот adam uni qarab bo'yni uka. Bo'yi наоборот chi 70 deb obunachilarga tavsiya qilavering. Bu qo'y Ertadan keyin o'lchaganda ham xursand bo'lib o'lchaganda qolishsa. xursand bo'lsin. Meni qo'yimni uka narxini sal arzon eting. Nima bo'yini ham kamroq eting. Bu uka bizga yarashadigan ish bo'lmaydi, buni bo'yini 85 deb turib santisin santisiga chiqarsa uka. Bo'yini 50 ga ham devoravering uka buni. Lekin gavdalari kichkina narsa emas, yirik narsa ekan. Haqiqiy akalar. Ichida polvon polvonlar ko'p. Xalqimiz tushungan odam buni, masalan, har kuniga uyimda 5 ta 10 ta karvon ko'p rizqi bo'lay deymizu. Har kuni mana shu darvozamdan 5 ta 10 ta 5 ta 10 ta qo'y sotman degan chiqib ketaveradi Abbosxon. Endi buni chiqarib qo'ya turgan vazifamiz, bir ikkita tumanga biz qo'yib beramiz uka. Hop. Bu savdogarlarimiz bor-da. Andijonda savdogarlarimiz bor. Keyin yana bir ikkita joyda endi shularga beramiz. Ular lekin bizdan oladida olib turib, lekin ularni ham nima qilib bo'lsa ham 50 so'm, 100 so'm halol pul olib kirish kerak. Bu tikonlarni teradi, juda ajoyib qiladi qo'yni. Pardozni qilib 500-400 mingdan bizdan olganiga nima qilib chiqaradi? Sotishadi. Sotishadi, lekin omadlar bersin. Shunday. Biz ham o'zimiz ham nimayu uka, endi bular uka bitta narx qo'yamiz uka. Qo'yim, mana bu qo'yim egizak uka. Xudo xohlasa bir hafta 10 kunga bormay qo'y tug'adi. Bir hafta uka. Asha bir tortinchak. Mana shu qo'y shuni ko'raylik, Qirg'izistonni qo'yi. Gap isboti bilan. Skaner emassa skanerlasin. Akalar, Ko'rsatib qo'ying. Qirg'izistonda toza qo'yi, inshaalloh. Kega. Kega uka. Mana akalar. Yerini ko'rsating qo'yni. Qo'y egizak qo'y. Mana akalar, qo'ydi, yerini ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa. Qo'y egizak qo'y. Qo'y nihoyatda jasorati katta qo'y. Qorinmi? Telefonda qo'y katta ko'rinishi mumkin, kichkina ko'rinishi mumkin, lekin qo'yni bo'yi 80, 80 plus 85. Lekin bu qo'yni ham 60 ekan deyvering uka. Bizga yarashmaydi, xalq sal o'ylaylik uka. Shunday bo'ylarini akalar, lekin katta, kichkina narsa emas, Mana suyaklari buni ham ko'rib qo'ying, yaxshi. mana buni Olgan ham odam buni ham ko'rib qo'ying, mana buni ham ko'rib qo'ying. Mana yaxshi ketib turadi. Mana tishlari uka. Mana, Mana qo'ydik, mana tumorlariga, mana Qirg'iziston buyuk. Aka, bularni endi qanchadan beramiz Bularga obunachilarga? bitta sensatsiya qilamiz uka. Bitta bir ikkita nimalarni raqobat bor joyda o'sish bor deydi-ku. Shunda uka bularni narxini uka bunday ish qilamiz. 5,5 milliondan qo'ysak bo'lsa xalqimiz uyi kuyib ketadi. Aha, hop. Ha. 5,5dan emas. Ha, 5 million 200 ming, 5 million 300 ming qo'ysak xalqimiz juda chiroyli narx bo'lgan bo'ladi. Xalqimiz uchun. Ochiq gap gapiryapman. Nimaga deysiz? 5 million 300 mingdan narx qo'yadigan bo'lsam, 5 million 300 mingdan. Qonidan tushgan bolasi 2,5 million bo'lsin, yo'q yo'q deganda, bo'lmadi degan qo'zi ham 1-2 million bo'ldi, 3 kunlik qo'zicha. Shunaqa bir oy 2,5 million bo'lsin, enasi bularga 2 million 700 ga, 2 million 800 ga qoladi. Juda a'lo narx bo'ladi. Uka, bunaqa qilmaymiz. Xalqqa bitta bonus qilamiz. Bonus qilamizki, bizda bonusga bir nima qo'y-po'y tavsiya qilmayman. Bonusni mana bu yerdan haydab beraman. Narxni o'zi Obunachilarga. bonus bo'ladi. Gapni eshiting. Endi men hozir mana qo'yimni uka, mana shu egiz qo'yni ushladingiz a? Aha. Shu qo'yim bonus bitta deb turib, mana ularga 200 mingdan mindirib yuborsam, bu qo'y narxi chiqadi-da. Shunday. Unaqa qilmayman men. Buni narx aytib turib, narxini tushirish kerak. Buni uka 5 million 300 mingdan bersam, 5,5 milliondan bersam xalqni kuydirib yuborgan bo'laman. 5 million 300 ming so'mdan bersam, xalq Bozor qatorida olgan bo'ladi. 5 milliondan bersam yana ham xursand bo'ladi. 4 million 800 mingdan bitta maza qilsin. Aka. 4 million 800 mingdan maza qilsin. 24 bosh qo'yim bor. Birinchi tug'madan to'rtinchi tug'maga to'g'ri. Bo'ylari 85, 80, 85, lekin 50 ga hisoblasam, 30 ga hisoblasam. Hozir aka 4 million 800 dan shu yilida narxi bo'lg'achi 10 kunda bir tug'adigani ketdi. 4 million 800 ming so'mdan uka, optimaga 24 bosh qo'yim ketdi uka. Bitta olishsa ham. Bitta olishsa Tanlab olsa ham. Tanlab olishadigan bo'lsa uka, 4 ta qo'y, 4 ta tanlab yo ikkita jo'natadigan bo'lsa 5 million uka. Ikkita zo'rini tanlab olsa. Xohlagan mana bu qo'y tanlab olsin, bozorda 6 million qo'yyapti uka videolarda. Bu qo'yni ham tanlab olsin 5 millionga. Hop. Mabodo 24 bosh qo'yim, mana shu tilimga endi hech hali tug'masa qo'zi beraman deb o'tgan yili aytgandim, lekin bir insonimiz Andijon viloyatidan bir akamizni qo'y tug'madi, lekin shu akamizga rozi rizochilik bilan 5 ta qo'y tug'magan, 3 ta men nima berdim? Qo'zi berdim. Toshkentdan bir amakimiz bor, 2 ta qo'zi meni qarzim bor. Men 2 ta qo'zi hozir beradigan bo'lsam, sutimni qo'zi o'lib qoladi. Shunday. Sal mana mart aprel oyida 2 ta qo'zi qari nimam bor. O'zimizni divizionamiz bor. Mana shu 24 bosh qo'yimdan может to'rttasi qochmay qolgandir. 20 tasiga menga qarang, Abbosxon. 20 tasi qo'yim tug'masa, 4 boshini gumon demoqchimanki, hali bu 100% bo'g'oz, 100% bo'g'oz uka. 4 boshi masalan 2 bosh qochmay qolgandir, 1 bosh qochmay qolgandir. Balki hammasi qochgandir. Ha, 24 bosh qo'yim bitta qo'rani qo'yi, endi ichida qo'chqor yurgan uka. Akalar 4 million 24 bosh qo'yim mabodo tug'masa, 24 bosh qo'yim tug'masa, 20 ta men qo'zi beraman. 2,5 milliondan bo'lganda ham 50 million pul bo'ladi uka. 5 tasi tug'masa ham men qo'zi beraman uka. Hali telefonda maqsad sotish uchun qilganim yo'qda buni. Buni maksimalniy realniy gapiryapmanki, qo'ylar bo'g'oz qochgan qo'y. Xalq uchun, xalq mana yangi yilga mana bonusi bilan birga bo'ldi. 4 million 800 ming so'mdan telefon qilishsin, hamma qo'yni bor baraka qilib beraman. Dastavkasi uka. Vodiy, Toshkent, Samarqandga dastavka bepul. Ketaveradi Samarqand. 4 million 800. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari endi 80 plus qo'ylarimni bo'yi. 80 plus. 85 90 lik qo'yim ham bor. Lekin bir narsasi bor, bo'yini 50 ga olishami, 40 ga olishami o'zlari biladi. Mana bu qo'ylarim uka, qarab turing. Buni bloger kelarkan deb ertadan kechga suvni berib turib, moshto'ponni sotib turib, suvni quyib turib, qonini mana qildirgan yo'q. Bular o't yegan yo'q, charchoq chiqqan yo'q. Bu yerda ichida yaqin bir 7-8 ta qo'yim egizakchi. Bu ichida egizaklari bor. Mana bu egizak qo'yim qaysi qo'y? Mana bu katta qo'y turibdi. Mana. Mana sog'liq bitta. Mana bu tikonlik, o'zi ikkovi egiz, mana bu. Bu qo'ylarni xudo xolasa 2 yil bolasini oladi-da aka. Yemga sovorgandan keyin qo'y bepul qoqib bahoga olib ketadi. Shunaqa. O'zi bir marta bolani olgandan keyin mana bu qo'yni mana tishni ko'rib qo'ying uka. Mana shu qo'ydan 3 yil bola olsa bo'ladi. Lekin 1 yil, 2 yil bola olib turib, yemga bitta shig'a borsa, endi darim pulga qoladi. Shunaqa akalar, mana shoshilib aloqa chiqaverasiz akalar. Biz yana bitta partiyamiz bor. 4 million 750 ming so'mdan maza qilishsin uka. Yana xayr qilib berasiz 50 ming 50 so'mdan. mingdan yana kam bo'ldi. Gap yo'q, mana shoshilamiz akalar. 750 mingdan hammasidan odamga bor baraka ketdi. Hurmatli obunachilar, puli yengilidan, qulayidan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa, 200 so'm pul topuvdimu, o'sha qo'yga yetmayapti degan akalarimizga ham xudo xohlasa o'sha puli kam akalarimizga ham xudo xohlasa qo'ylarimiz bor akalar. O'sha bitta qo'yda puliga ikkita qo'y degan variantlar. Kambag'alni boy qiladi uka. Cho'ntagini to'ldiradigan. Hojona hojatlarimiz borda uka. Pensiyani olishyapti-da, bitta qo'y olaman desa, bo'g'oz qo'yga puli kelmayapti. Ha, ikkita mana bundan tashlab qo'ysa, xudo xohlasa u ham zo'r. Uka, bu qo'ylarimiz soni, buni bu qo'zlarimiz soni uka 15-16 bosh. 16 bosh, aha. 8 bosh qo'chqor. 8 bosh so'liq. Urg'och, 8 bosh Bular urg'och. uka eri xotin qo'sh ho'kiz deydi-yu. O'shanga o'xshagan egiz uka. Bular egiz xudo xohlasa. Yem ichmoq sinamog'iga uka bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Bo'ylari endi 60, 65, 55 ga beramiz. 55 ga. Endi bitta narsa uka, yozda bo'lmagan narx qo'yamiz uka. Xudo qarang, o'simligi. Ha, xudo xohlasa simchu, hali juni nima bo'lgani yo'q, ena jun ketgan yo'q. Hali barra jun turibdi hammasi akalar. Mana bu ikkovi egiz uka. Mana qo'chqorcha, mana so'liqcha ikkovi egiz. Mana bu ikkovi egiz uka. Mana. Agar onasini emib turgan joyida, o'sha o't yeb turgan joyida bularga endi bitta narsasi bor. Oldiga bir vaqt pahonni solib qo'yib, suvni qo'pib Buxoroga to'yga borsa, 15 kundan kelsa qo'y tirik turaveradi-da. Sut qo'zi bas. Hozir ko'p kishi sut qo'zi so'rayapti-da, u qo'zni tavsiya qilmayman. Endi u qo'zi bir o'tgan yili olib keladi, o'sha video trendda aylanib yuribdi ekan. Kim bo'lsa video qo'zi deyapti. Xudo xohlasa olib maza qilsin uka. Sal haqni ham o'ylab, sal buni qora qozonni qayerda deganlarga, qora ishchilarga buni sal chiroyli qo'yib beradi uka. Bo'ldi aka, bularni endi necha Bular puldan? narxi Abbosxon mayda uchasi yo'q, 3 million. 2 900 000 qilish yo'q. Uka, 2 800 000 so'mdan uka, maza qilishsin uka. 2 800 000. 2 800 000dan 16 bosh. Telefon qilsa, xayr qilib berasiz aka. Xayr qilib beraman. Tanlab olishsa, mana bu ikki qo'zimizni olishadigan bo'lsa uka, 6 200 000ga beraman uka. Ikkalasini 3 100 000 so'mdan ketaveradi. Shunaqa uka. Bo'ldi, mana akalar, xudo xohlasa, lekin narxi ham arzon, qulay sizlar xaridor variantlari akalar. Bu xudo xohlasa akalar so'nggi partiyamiz, telefon qilaverasizlar, lekin qo'ylarni narxi haqiqatdan juda chiroyli bo'ldi akalar. 2 800 000dan 8ta qo'shqor, Maza 8 qilsin urg'ochisi uka. bor ekan. Xudo xohlasa aloqa chiqaverasiz akalar, sog' va salomat bo'lasizlar akalar.